Nevaralar kurduk, şeyler ki ata bugün bana huylar söyledik. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, teatr va kino san'atining yirik namoyonalaridan biri Jumadul Rametov Alzheimer kasalligiga chalindi. Uning o'g'li Aziz Rametov o'zining ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida otasining og'ir xastalikka chalinganiga ishora qilib video joylagan edi. Holatga aniqlik kiritish maqsadida Aziz Rametov bilan bog'lanib, otasi Jumadul Rametovning holidan xabar oldik. Ma'lum vaqt xotirasini yo'qotadilar. Bu vaqtda qilgan ishlarini sizga aytib bera olmayman. Xotirasini yo'qotganlarida xayolga sig'maydigan ishlarni qiladilar. Dadamda Alzheimer kasalligi boshlanganiga 2 yil bo'ldi. Hozir bu kasallik kuchaydi. Issiq paytda kechqurun soat 3:00 dan keyin oyoqlari qichib, varaja tutadi. Shu bilan xotirasini yo'qotib kimsan deb savol bera boshladilar. Doktorlar tashxis qo'yishganiga 1 yil bo'ldi. Kasallik asabdan keldi. Boshida ko'p narsani unutib, hojatxonani topa olmay qoldilar. Kasallik shu holatlardan boshlanib 1 yildan buyon jiddiylashdi dedi Aziz Rametov. U so'zda davom etar ekan, avvaliga otasining kasalligiga ishonmagani, qolaversa xonaga kamera qo'yish va boshqa usullar bilan otasining harakatlarini kuzatganini aytdi. Ada, erkalik qilyapsiz-a, deb o'zimni boshida ishonmayotgan edim. Keyin kamera qo'yib boshqa yo'llar bilan dadamni kuzatdim. Natijada bu holatga jiddiy qarash kerakligini tushundim. Keyin shifoxonaga muolaja olib chiqdilar va juda ozib ketdilar. Sababi kasallik muolajasi va ukollari juda og'ir-ku. Men otamni shifoxonadan olib chiqib uyda davolaylik desam, onam yana shifoxonaga yotqizmasak bo'lmaydi, chunki juda og'ir dedilar. Kasallikning eng og'ir holati kecha bo'ldi. Kecha ma'lum vaqt xotirasini yo'qotdilar. 1 yoki 2 soat vaqt davomida hech narsani eslay olmadilar dedi u. Kichik Rametovning qayd etishicha, ayni vaqtda Jumadul Rametovda kasallikning ikkinchi bosqichi kechmoqda va u kun sayin og'irlashmoqda. Alloh dardlariga shifo bersin.